Naqd to'lov yashirin iqtisodiyotni rag'batlantiradi. Huquqsizlik, ishonchsizlik, adolatsizlikka sabab bo'ladi. Naqdsiz to'lov oshkoralik, himoya, adolat garovi. Ana, to'landi. Endi ko'chaga chiqmayman. Soxta odamlarga ham ishonmayman. Zo'r bo'ldi. To'lav. Naqdsiz to'lov sifat va xavfsizlik kafolati. Naqdsiz iqtisodiyot bu yashirin aylanmalarni qisqartirish, halol tadbirkorni nohalol raqobatdan himoya qilishdir. Yana tekshiruvlar bo'ladimi? Yo'q, asosiy e'tibor yashirin aylanmalarga qaratiladi. Byurokratiya kuchayadimi? Yo'q, raqamlashtirish va soddalashtirishga yo'l ochiladi. Naqdsiz hisob-kitob, adolatli jamiyat, halol biznes, qulay hayot uchun. Unutmang, halol ish himoyada.